Assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimizda sizlar bilan hozirgi kunda ko'p uchrayib turgan kasalliklardan bittasi bu gemoroy kasallik. Gemoroy kasalligi o'zi to'g'ri ichak hamda anal sohasidagi vena qon tomirlar kengayib ketishi hamda tugun hosil qilishi bilan kechadigan kasallikka aytiladi. Endi bugungi mavzuyimizda sizlar bilan gemoroy kasalligini belgilari, sabablari hamda diagnostikasi, davolashi to'g'risida gaplashib ko'rib o'tib ketamiz. Endi belgilariga keladigan bo'lsak, qanaqa klinik belgilar bo'ladi? Gemoroy kasalligi bilan kasallangan bemorlarda ko'p shikoyatlardan bittasi bu qon ketish. Ya'ni axlat qilganda axlatni orasida toza qon kelishi yo bo'lmasam hojatga borganda qog'oz bilan artilganda qog'ozga qon ketish holatlari yuzaga kelishi holatlari yuzaga keladi. Undan tashqari tugunlar hosil bo'lib qolishi, ya'ni qo'lga uriladigan, qo'lga seziladigan tugunlar hosil bo'lishi hamda qichishish, achishish belgilari. Undan tashqari bu qichishish, achishish belgilari hojatdan keyin kuchayib ketish holatlari, hojat vaqtida kuchayishi holatlari yuzaga keladi. Undan tashqari og'riqlar bo'lishi mumkin. Bu og'riqlar axlat paytida yuzaga kelish holatlari ko'proq uchraydi. Ya'ni bu sohasidagi, anal sohasidagi yallig'lanish hamda трещина lar hisobiga yuzaga keladi. Undan tashqari shishlar yuzaga kelishi, ya'ni orqa peshob sohasida shishlar, namlik hamda axlatda shilliqlar yuzaga kelishi bilan namoyon bo'ladi. Endi bunday klinik belgilar yuzaga kelgandan keyin gemoroy kasalligini nimalar keltirib chiqaradi? Sabablari nima bo'ladi? Sabablariga keladigan bo'lsak, sabablari ham bir qancha sabablari bor. Ya'ni bu to'g'ri ichak, anal sohasidagi bosimni oshishi hisobiga yuzaga keladi. Ya'ni bosim oshganda qon tomirlar kengayib ketishi hamda qonni aylantirolmaslik, ya'ni yuqoriga yo'naltirolmaslik holatlari yuzaga keladi. Ya'ni kichik chanoq bo'shlig'ida bosim oshishi hisobiga, ya'ni bularga qabziyat bo'lishi mumkin. Qabziyat bo'lishi hisobiga, kuchan bo'lishi hisobiga bu sohada gemoroy kasalligi kelib chiqishi yo bo'lmasam kam harakatli, ya'ni bir joyda ko'p o'tiruvchilar yo bo'lmasam chevardlar yo bo'lmasam haydovchilarda bu holat ko'p uchrashi mumkin. Undan tashqari noto'g'ri ovqatlanish, ya'ni kletchatkaga boy mahsulotlar kam iste'mol qilinadigan bo'lsa, shirinliklar hamda organizm uchun zararli bo'lgan mahsulotlar ko'p iste'mol qiladigan bo'lsa, bu ham bitta sabab omil hisoblanadi. Undan tashqari homiladorlik hamda tug'ruq paytida, homiladorlik paytida bu qorin bo'shlig'ida bosim oshishi hisobiga yo bo'lmasa tug'ruq paytida kuchanish hisobiga bosim ko'tarilib ketish hisobiga to'g'ri ichak, ya'ni anal sohasi hamda to'g'ri ichakdagi vena qon tomirlar kengayib ketib, qonni yuqoriga yo'naltirolmaslik holatlari yuzaga keladi. Endi bu sabablar edi. Endi turlari qanaqa bo'ladi? Turlariga keladigan bo'lsak, tashqi hamda ichki gemoroylar farqlanadi. Ichki gemoroylar bu to'g'ri ichakda joylashgan gemoroylarga aytiladi. Tashqi gemoroylar bu anal sohasida joylashgan gemoroylarga aytiladi. Endi bu to'g'ri ichakda pastki qismi ham o'zi to'g'ri ichakda davomi hisoblanadi, lekin bu sohasi mana to'g'ri ichakda yuqori qismi 12-15 santimetr hamda pastki qismi bu anal sohasiga to'g'ri keladi, 3-4 santimetr qismini tashkil etadi. Endi bu ichki sohasida nimalar bo'lishi mumkin? Ya'ni to'g'ri ichakda qanaqa kasalliklarimiz bo'lishi mumkin? Bu ichki gemoroy bo'lishi mumkin, polip bo'lishi mumkin, o'sma bo'lishi mumkin, yallig'lanish holatlari bo'lishi mumkin. Tashqi tomonda, ya'ni anal sohasida tashqi gemoroy joylashishi, трещина lar bo'lishi, oqma yaralar bo'lishi, sivish holatlari yuzaga kelishi mumkin. Endi ichki gemoroy ham o'z navbatida turlari bo'lib ketadi, darajalar bo'ladi. Birinchi darajasi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi darajasi. Birinchi darajasida tugunimiz, hosilamiz ichki qismida joylashgan bo'ladi, tashqi qismiga chiqmagan bo'ladi. Ikkinchi darajasida ichki qismida joylashgan tugunimiz tashqariga chiqadi, hojat paytida mustaqil o'zi kirib ketadi yana qayta. Uchinchi darajamizda hosil bo'lgan tugunimiz hojat vaqtida chiqadi, mexanik ta'sirlarsiz kirib ketmaydi, ya'ni qo'l bilan bosib kirgizish yo bo'lmasa qanaqadir mexanik ta'sirlar bermasak, qilmasak kirmaydi. To'rtinchi darajasida bu mexanik ta'sirlarsiz ham kirmaydigan holat darajalariga aytiladi. Endi bunday bo'lgan holatlarda biz qanaqa qilib diagnostika qo'yamiz? Diagnostika qo'yishimizda kolonoskopiya tekshiruvi yo bo'lmasam Rektomanoskopiya tekshiruvi, anoskopiya tekshiruvlar orqali biz to'g'ri ichak, anal sohasi kasalliklariga diagnoz qo'yamiz. Albatta, diagnoz aniq bo'lgandan keyin davolash og'irlik darajasiga qarab turib amalga oshiriladi. Davolash ham ikki xil: dorilar bilan davolash hamda xirurgik davolash bo'ladi. Undan tashqari dorilarsiz ham davolash mumkin. Dorilarsiz davolashda rejim qilib hamda qabziyat bo'lmaslikka, harakatni ko'paytirishga, to'g'ri ovqatlanishga hamda rejim qilish orqali amalga oshiriladi. Dorilar bilan davolanadigan bo'lsa, dorilar bilan ham o'zini mahalliy qo'yiladigan, ya'ni malhamlari, sivichalari, mazlari hamda ichni yaxshilaydigan dori vositalari orqali amalga oshirilamiz. Misol uchun, mahalliy qo'yiladigan dori vositalarimizdan bu sohadagi yallig'lanishni, qon tomirlar kengayishini oldini olishda hamda og'riqni pasaytiradigan dori vositalarimiz. Misol uchun, Relif yo bo'lmasa Anuzol, Proktozan, Gemarol degan svichalarimiz bo'ladi. Svichalar qo'yiladi hamda bu yerdagi yallig'lanish, qizarishni pasaytirish hamda yumshatish maqsadida, trofkani yaxshilash maqsadida облихи масло lar qo'yiladi. Undan tashqari, yallig'lanish jarayoni qo'shilgan bo'lsa, antibakterial ta'sir ko'rsatuvchi mazlardan Levamikol yo bo'lmasa Sintomitsin, Vishnevskiy yo bo'lmasa Boropulyus mazlari qo'yiladi. Og'riq kuchli bo'ladigan bo'lsa, og'riq qoldiruvchi dori vositalar beriladi. Agar bu yerda трещина, shunga o'xshagan holatlar bo'ladigan bo'lsa, yoriqlar bo'ladigan bo'lsa, ular uchun ham maxsus dori vositalar tavsiya etiladi. Endi bu gemoroy kasalligini oldini olish uchun biz nimalar qilishimiz kerak? Oldini olishimiz uchun kletchatkaga boy mahsulotlar iste'mol qilishimiz, harakatni ko'paytirishimiz, qabziyatni oldini olishimiz hamda to'g'ri turmush tarziga rioya qilishimiz kerak bo'ladi.